davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusimiz mana chiqib ketyapti. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin O'zbekistonimizga bo'ladi. Mana avtobusimiz. Hozir ichki holatini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana avtobusimiz polni 51 ta bronta mesta yo'q. Polni avtobusimiz bronta o'rinda. Hamma podmestam ketyapti, akukalar. Kansanerlar ishlayaptimi? Ha, zaratchiklar ham ishlayapti, ha? Mana akukalar hamma podmestdan bronta lishni odam olingan yo'q. Sog' bo'linglar, esanoma yetib bordinglar hammalar. Xo'p. Mana azizlar, do'stlar, avtobusimiz mana uje qimilladi, ketdi.